assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli tadbirkorlar xush kelibsizlar ko'rib turganimdan xursandman ho' p ichimizda tadbirkorlar bitta qo'l ko'tarib yuboraylik yani. <coughs> tadbirkorlar ho'p o'ntadan oshiq xodim ishlatadiganlar o'ntadan kam xodim ishlatadiganlar hop elliktadan oshiq xodim ishlatadiganlar borop yuztadan oshiq xodim ishlatadiganlarop ikki yuzta yo'qm ho'p bor, xush kelibsizlar sizlarni ko'rib turganimdan yana bir marta xursandman bugungi treningimiz inshaalloh manfaatli bo'lishini sizlarga tilab qolaman <laughs> demak kelgan joyidan davom ettiramiz hop mavzu marketing va reklama haqida bo'ladi marketing mavzusi o'zi umuman marketologlarni ishi ya'ni men o'zim shaxsan marketologman deb o'ylamayman lekin biznesimda qo'llagan shu paytgacha marketingni natijalarini bugun gapirib berishim mumkin ya'ni marketingni teoriyalarini nazariyalarini men unchalik o'zim ham yoqtirmayman juda ham zerikarli bo'ladi bugun zerikarli bo'lmasligi uchun ham aynan nima qilish kerak o'zi aynan borib shunday qo'llaydigan bir instrumentlarni gaplashishga harakat qilamiz kimda kayfiyat a'lo darajada kim bugungi darsdan maksimum foyda olib bilim olib biznesida qo'llamoqchi rahmat aktiv bo'lishingizni uh, so'rab qolaman har doim sababi uh, bu yoqda so'rovnomalar bir savollar berilganda sizlardan bo'layotgan aktivlikka qarab bu yoqda o'rgatayotgan odam ham mazza qilib zavqlanib bor bilimini berishga harakat qiladi Xo'p, <coughs> tanishuv qilib uborsak uh, birinchi sizlar tarafdan keyin men tarafdan uh, kim birinchi qo'lini ko'tarib faqat uchta odamga imkon beriladi biznesingizni brendingizni xodimlaringiz soni umuman o'zingiz haqingizda qayerda faoliyatingiz tanishtirishingiz mumkin va buni foydasi marhamat boshqalar ham sizni brendingizni eslab qolishiga bir foyda bo'ladi assalomu alaykum hammaga ismim izatullo ne'matov andijondanman ish faoliyatimiz toshkentda bo'ladi uylar oldi sotish bilan shug'ullanamiz bundan tashqari bir nechta bizneslarimiz bor akfa biznesi bgo jamoamizni o'n kishidan tashkil topgan inshaalloh buni kengaytirish maqsadidamiz asosiy ishimiz uy kerak bo'lgan insonga uy topib beramiz yoki uyni sotish kerak bo'lgan insonga uylarni sotishlikda o'zimizni xizmatimizni ko'rsatamiz kompaniyangiz nomini nima dedingiz arzon uylar jamoasi arzon uylar uylaryo menimcha vodiy bozorga reklama berasizlara hali qayerdar reklama ko'rganmanda arzon youtubeda ko'rgan bo'lishingiz mumkin youtubeda asosiy faoliyat shu kungacha uy kerak bo'lsa akamizga murojaat qilasizlar ikkinchisi assalomu alaykum meni ismim jalolidin faoliyatimiz o'quv markazi asosan ingliz tiliga ixtisoslashgan kompaniya nomi mr jackson academy hop xodimlar soni hozirda yettita asosan o'qituvchilar jamoasi andijondanmi andijon ei ko'chada zo'r boshqa viloyatdan kelganlar ham bormi ichimizda ho'p qaysi viloyatlardan keldinglar namangandan gel. Naman farg'ona namangandan kelganlar hali akamiz ham bor edi namangandan yana ikkita uchta uchta to'rtta namangandan kelganlarga bitta qarsak cholib qo'yamiz shuncha masofadan ilm olaman deb kelganlaringizga qadamlaringlarga hasanot farg'onadan kelganlar bitta qo'l ko'taramiz oho farg'onadan juda ko'p ekan mashaalloh bitta qarsak olib qo'yamiz boshqa viloyatlardan ham bormi farg'ona namangandan xush kelibsizlar hop uchinchi odam marhamat avvalambor assalomu alaykum biz farg'ona shahridan keldik sohamiz konsalting firma ya'ni o'zbekistonda ochilayotgan xususiy universitetlarda rasmiy diller sifatida ishlaymiz xodimlar soni hozirgi kunda sakkiz kishi endi sekin rivojlantirib ko'paytiryapmiz firmani nomi united community united community shunaqa hop xush kelibsiz rahmat hop demak uch kishi bilan tanishdik o'zim haqimda tanishtiraman ismim bobur musaboyev brend paket kompaniyasiga taxminan besh yil oldin asos solganman undan tashqari bot factory ibrohim aka gulyamov ustozimiz bilan sheriklikdagi biznesimiz va andijonda sizlar ko'rib turgan mana mana shu inson trening markazi biznes akademiyasiga asos solganmiz ho'p boshqa bizneslarim ham bor xo'jalik sumkalari strechlar va shunga o'xshash mahsulotlarni xitoydan olib kelamiz o'zi taxminan o'n yil yoki undan ham oshiq vaqt bo'ldi bu ishni boshlaganimizga asosiy faoliyatimiz shu ho'p o'qigan joylarimga kelsak men oliy ma'lumotli emasman to'rt yil umrimni nima deydi qizg'onganman shuning uchun oliy ma'lumotlilar o'qishi mumkin bo'lgan joylarda aynan o'zimga sohamga tegishli tege, bo'lgan kerakli bo'lgan joylarda ilm olib ilmimni rivojlantirganman xususan Westminsterda alohida kurslarda o'qiganman marketing bo'yicha boshqaruv bo'yicha yana boshqa boshqa shunga o'xshash kurslarda juda ko'p kurslarda o'qiganman treninglarda sha yaxshisiga ham yomoniga ham hammasiga qatnashib ko'rganman Inshaalloh, yomoni bo'lmaydi-ku, endi umuman olganda har xil urovendagilari bo'ladi o'zim haqimda shular keyingisiga o'tkazamiz bo'lmasa ho'p bu marketing haqidagi mavzuyimizni boshlashdan oldin uchta savolga imkoniyat bersak savol biznesni tizimlash boshqaruv haqida bo'lsa yaxshi bo'ladi sababi shaxsan o'zimni eng qiziqqan soham biznesni xodimlarni boshqarish biznesni tizimlashtirish va o'zim bu tizimlashtirishga erishgan tadbirkorlardanman desam bo'ladi ya'ni hozirda e, biznesimni masofadan boshqarishda e, и xodimlarimni qoniqarli darajada asabim buzilmasdan boshqarishga erishganman shuning uchun e, bir uchta savol bilan boshlasakda keyin marketing temasiga o'tib ketamiz va bitta bonus bo'ladi ya'ni uchta savolni ichida eng dolzarb tizim bo'yicha eng dolzarb savol berilgan odamga e, biznes boshqaruv kursimizga hech kimga berilmagan chegirmani beramiz hop bunda qo'l ko'tarish orqali savol berishinglar mumkin biznesni tizimi va xodimlarni boshqarish bo'yicha marhamat xodimni tanlashda osnimng katta uammoxodimlarni an xodim tanlashda men hozir umuman qatnashmayman xodim tanlashda birorta xodimni ishga olishda men o'zim qatnashmayman mumkin hozir tavsiya beraman baribir mumkin direktor yoki shunga o'xshagan kattaroq lavozimlarga ishga olmoqchi bo'lsam o'zim suhbatlashaman ho'p tavsiyalarim o'zi hozir men qatnashmayman deganim buni bilmayman deganim emas o'zim o'sha jarayonlardan o'tib o'zimni bilimlarimni xodimlarimga o'rgatib topshirganman birinchi o'rinda xodimlarni qadriyatiga qarayman ya'ni ikki xil nimasi borda insonda nima deydi bilimlari bor ya'ni tajribasi bor insonni va qadriyati bor o'zi aslida biznesga ko'proq tajribasi muhim bo'ladi biznes nuqtai nazaridan qarasangiz kuchli mutaxassis bo'lsa u biznesingizga ko'proq foyda keltirish ehtimoli yuqori bo'ladi lekin qadriyati agar yaxshi emas bo'lsa o'sha tajribasi sizga foyda keltirgani bilan juda katta zararlarga ham olib keladi qadriyatsizligi tufayli shuning uchun biz birinchi o'rinda qadriyatiga qaraymiz endi men qadriyatini qanaqa qilib aniqlab olish mumkin degan savol tug'iladi biza shu o'n kunlik sinov muddatimizda ya'ni o'zi umumiy qirq kunlik platforma qilganmiz sinov muddatida o'n kun davomida xodimni ichki dunyosini juda yam osonlik bilan bilib oladigan bir tizim qilganmiz buni yigirma yettita savolimiz bor keyin ichki qonunlarimiz bor to'rt yuztadan oshiq har bitta bo'limni o'zini qonunlari bor masalan reklama bo'limi qonunlari umuman korxonada yurish turish qonunlari hammasini tuzib chiqqanmiz o'sha avvalo o'sha qonunlarga o'sha uh, qonunlarni o'qib chiqqanda ikkiga bo'linadi bizga xodim ya'ni bu yerda tartib qonun tizim bor ekan degan xodim haqiqatda bir ishtiyoqli xodim bo'lsa qiziqib qoladi bizda ishlashga odatda shunaqa bo'ladi ikkinchi usuli bo'ladi biz xodimni ichki dunyosi bir chatoq deymizmi yoki bir hiylagarroq xodim deymizmi o'sha o'n kun ichida bizdan o'zi ketib qoladi u xodim qanaqa ketib qoladi o'sha har bitta narsa bizda nazorat bilan har bitta narsa qonun bilan bo'layotganligini ko'rib turib bu yerda meni hiylalarim nayranglarim o'tmaydi ekan deb ketib qoladi bu bizda osongina qilingan va e, savolga keladigan bo'lsak yigirma yettita savolga e, insonni psixologiyasida shunaqa narsa bor rost gapirayotganda boshqacha gapiradi boshqacha deganda ohangi boshqacha bo'ladi o'zini tutishi gapirishi qo'llari mimikalari boshqacha bo'ladi ya'ni rost gapirganda yolg'on gapirganda boshqacha bo'ladi biz yigirma yettita savolni audio shaklida olamizda o'sha savollarni ichida shunaqa savollar borki ichki dunyosini shunday bilib olsa bo'ladigan masalan hobbingiz nima qaysi moshinani yoqtirasiz degan savollarni de ichiga de, muhim muhim ключевой savollarni tiqqanmiz ya'ni kiritganmiz shuni evaziga oddiy psixolog bo'lish shart emas shunday eshitib bilib olish ehtimoli yuqori bo'ladi xodimni tanlashda endi sizni savolingiz keng savol judayam keng platformamiz bor bu savolingizga to'liq javob bera oladigan o'sha qirq kunlik sinov muddati qilib chiqqanmiz bizni hozirni o'zida shunday olib chiqib sizga ko'rsatib qo'yishim ham mumkin darsdan keyin ya'ni kunlar <laughs> davomida birinchi kun ikkinchi kun qirqinchi kungacha nima qilish kerakligi yozib qo'yilgan bizda shunda o'zi автоматически bilib olishimiz mumkin bo'ladi to'g'ri agar javob bera olgan bo'lsam ho'p ikkinchi savol hop biznes tizimlash jarayoni sal qiyinroq bo'ladi savolingiz o'rinli sal qiyinroq bo'ladi deganim xodimlar tizimsiz holatga o'rganib qolgan bo'ladi o'rganib qolgan siz yangi platforma masalan odin yoki bo'lmasa trello yo shunga o'xshagan prilojeniylarni olib kirib o'zizga osonlashtirmoqchisiz biznesni o'zizga emas nafaqat xodimlarga ham crm sistemasi bordir sizni xodimlaringiz o'rganib qolgan unga ko'nmaydi bu tabiiy endi e, ko'nishni ko'ndirishni usuli bor ya'ni e, siz hozir savolingizni men to'g'ri tushungan bo'lsam e, hozir biznesim qulash arafasida turibdi tizimsizligini evaziga shuni e, to'g'irlab rsa bo'ladimi yoki boshqatdan boshlaganim yaxshimi deyapsiz to'g'rimi o'zi aslida boshqatdan boshlash osonroq bo'ladi lekin men sizga boshqatdan boshlashni tavsiya qilmayman to'g'rlasa bo'ladi Uh, uni ichki qonunlar o'sha tartiblarni men hali gapirib o'tdim o'sha narsalarni tuzib chiqishda agar siz korxonangizni rivojlantirish uchun nimadir qilsangiz xodimlarga to'g'ri tushuntirsa bo'ladi xodimlaringiz siz yangi o'rnatmoqchi o'rnatmoqchi bo'lgan tizimingizni yangiliklaringizni to'g'ri qabul qilmaydi bu tabiiy sababi o'rganib qolishgan bu yerda ikki xilga bo'linadi xodimlar birinchi turdagi xodimlar haqiqatda yalqov bo'lib o'rganib qolganligi o'zi aslida vijdonsiz emas tushuntirsangiz tushunadi ikkinchi turdagi xodimlar ular qanaqadir sirlari ochilib qoladi siz prilojeniyalar o'rnatyapsiz xuddi misol qilishim mumkin adines platformasi chiqqanda buxgalterlar yoqtirishmagan shu programmani sababi ularni o'g'irlaydigan teshiklari yopilib qolgan ya'ni yangi programmani adinesni o'rnatmoqchi bo'lsa tadbirkorlar buxgalterlar yoqtirishmagan ya'ni ular o'g'iri xodimlar ya'ni xodimlaringiz ichida unaqasi ham bunaqasi ham bo'lishi mumkin Uh, tizim qurayotganingizda o'sha o'g'ri yoki umuman uh, sizni qadriyatingizga tushmaydigan xodimlar ketib qoladi siz qattiq tursangiz agar tizim qurishda uh, yoki bo'lmasa o'sha uh, vijdonli xodim bo'lsa u просто yalqov bo'lib qolgan haqiqatdan o'rgatib qo'ygansiz o'zingiz hmm. yaxshi hmm. ya ya, boshqaruv qilmasdan ularni o'rgatib qo'ygansiz hmm. shuni ularni to'g'irlasa bo'ladi chiroyli hmm. <laughs> gapirib kelinglar birgalikda shu narsani qilamiz degan ma'no u ham juda keng mavzu buni boshqaruv mavzusidagi darsda juda uh, chuqurroq gaplashgan edik ho'p keyingi savol orqa qatordagi akamiz birinchi qo'l ko'tardi agar rozi bo'lsangizyaxshi hmm. <laughs> <laughs> savol e berdingiz ho'p o'zi xodimlar e bitta statistikani aytib beraman agar doskamiz bor bo'lsa doskamizga marker yo'q ekan ho'p besh foiz toifadagi xodimlar bor besh foiz toifadagi ular nazorat qilsangiz ham qilmasangiz ham ishlaydigan xodimlar ho'p besh foiz uh, toifadagi xodimlar bor nazorat qilsangiz ham qilmasangiz ham ishlamaydigan xodimlar birinchisi ishlaydigan dedima yana to'qson foiz xodimlar bor nazorat qilsangiz ishlaydi ho'p uh, sizlar bitta iltimos savolingizni yana ham to'liq tushunib olishim uchun bitta qaytarib uboring yanaham to'liq men agar to'g'ri noto'g'ri ketib qolayotgan bo'lsam qilib yo'q yo'q uzr uzr sizga ber aytmoqchi edimhopnbine rivolansnais kerak demak to'g'ri tushunibman savolingizi o'sha besh foiz xodimlarni aytdim 5 foiz xodimlar bular a toifadagi xodimlar deb olaylik keyingi b toifadagini aytamiz bular yana 5 foizni tashkil qiladi bu dunyo bo'yicha statistikani aytyapman hozir sizlarga bular b toifadagilar bular o'sha nazorat qilsangiz ham qilmasangiz ham ishlamaydi kim tushunyapti hozir qanaqa xodimlar haqida gap ketyapti bor shunaqa xodimlar вообще bez bo'ladi hattoki siz borligigizda bilinmaydi yo'qligigizda shunaqa bilinadi nazorat qilasizmi qilmaysizmi ishlamaydi 5% foizdagilar umuman bular vijdonli xodimlar bo'ladi nazorat qilsangiz ham qilmasangiz ham o'zini bilib ishlayveradi bular ham qanchadir bo'ladi hamma kompaniyalarda lekin ko'proq bunaqa xodimlarni dunyo bo'yicha katta katta korxonalar tortib olishadi qimmat oylikka endi o'sha qimmat keyingi to'qson foizni aytmay qo'yaveraman bunga bog'liq emas sizni savolingizga dahl yo'q u qimmat xodimlarni o'rniga nima qilsa bo'ladi desa o'sha xodimni xususiyatini tizimlashtirib qo'ysangiz bo'ladi misol uchun qimmat direktor deb olaylik qimmat pulga ishlaydigan direktor meni epa e, e, kompaniyasida ishlaydigan e, ishlaydigan emas rahbari mirzohid aka degan akamiz yaqinda bitta direktor oldi adashmasam sakkiz ming dollar oylikka bu birinchi oyliklarda keyin o'n ming qilib beraman dedi bu juda kuchli direktorni oldi rossiyada ishlagan endi o'sha direktorni nimasi o'n ming dollar deb olaylik nima xususiyati bor direktorlikka oldi uni xususiyati yaxshi boshqaradi xodimlar. masalan yaxshi boshqarish deganda nima qana qilib aniqlaymiz Xodimingiz ishdan işte, prosta obeddan keyin ketmoqchi ruxsat so'rab ketish kerakligini ta'minlaydi masalan ertasi kuni xodim ayolini doktorga olib borish kerak shuni ruxsat so'rab qo'yishligni ta'minlaydi misol uchun, yoki shunga o'xshagan boshqaruvni zo'r usullarini qo'llaydi o'sha direktor yaxshi boshqaradi har bitta e, bo'limlarni o'sha xususiyatlarni tizimlashtirib qo'ysa bo'ladi misol uchun bizda e, kuchli direktor bo'lish shart emas o'zi tizimimiz bor bizni ya'ni xodim ishdan qanaqa paytda qanaqa usulda ruxsat so'rash kerakligigacha yozib qo'yganmiz uni ya'ni ishdan ruxsat so'rashni ham qonunlari bor bizda ya'ni o'sha qonunni nazorat qilib turadigan odam bor bu buyoqda boshqaruvchi o'sha qonunlarni bilib olib turib talab qilib tursa bo'ldi ya'ni kuchli bo'lmagan direktorni ham biz shu usulda osonroq ishlata olamiz aynan o'sha juda kuchli professional direktorni natijasini beradi hozir to'g'ri tushuntira oldimmi boshqalarga ham tushunarli bo'lyaptimi ya'ni e, har bitta bo'limda ham shunaqa qilsa bo'ladi kuchli marketolog qanaqa qiladi desa market, marketingni maqsadi mijozlarni ushlab qolish deylik bir qismi mijozlarni ushlab qolish mijozlarni <mücazlardu> ushlab qolish uchun nima qiladi desa shu sizni kuchli e, tizimingiz bor o'zi tizimingiz har uch oyda yoki har bir oyda o'sha marketologga qonun chiqarilgan mijozlarni a klassdagi b klassdagi s klassdagilarni aniqlab ya'ni ko'p sotib oladigan yoki va hokazolarni aniqlab turib ularga sovg'alar berib turishni tashkil qiladi siz uni qonunga kiritib qo'ygansiz uni kelgan marketologingiz kuchli bo'lmasa ham o'sha narsani sizni qonuningizga asosan qo'llaydi e, endi tushunarli bo'lyaptimi idea ho'p savol yaxshi bo'ldi bitta yana bitta imkon beraylik to'rtinchi savolga keyin bittasini aniqlaymiz aniqlaymiznoldan biznes tizimlashdi xodim olishdan boshlash kerak ya'ni o'sha xodimni ishga kirgan paytidan boshlab o'sha qirq kun davomini aytdim hali nima qilish kerakligini aniq yozib chiqish kerak tizimlash o'zi yozish bilan bo'ladi birinchi etap yozish bilan bo'ladi keyin o'sha yozishlaringizni video shakliga keltirib qo'yishingiz mumkin biz shuni hozir video shakliga keltirganmiz de nima degani video shakliga keltirish desa masalan ichki qonunlarimizni hozir video shakliga o'tkazyapmiz masalan korxonada reklama menejerni olaylik reklama menejerni qaysi paytlarda post qo'yishi mumkinligi ya'ni qaysi paytda qoy, post qo'yish mumkin emas qaysi paytda post qo'yish mumkin shuni ham video shakliga keltirib qo'yapmiz oddiy o'sha ekran videosi qilib turib bu paytda qo'y uh, noto'g'ri vaqtda qo'yib turib x qilib dedi ovozlar chiqib qoladi uh, ikkinchi paytda prime time bo'lgan vaqtlar quyidagilar deb turib птичка qilib uh, yaxshi bir звук bilan o'sha montaj qilib qo'yiladi ya'ni oddiy qonunlarimizni ikki minut bir minutlik qilib videolashtirib boryapsiz birinchi etapda yozish kerak uni uh, xodim olishdan boshlash kerak deganimiz sababi siz korxonada tizim qurasiz madaniyat shakllanadi madaniyat degani korporativ madaniyat bu jamoada uh, bir biriga yuqib qoladigan odatlar degani kim eshitgan korporativ madaniyat nimaligini ho'p korporativ madaniyat degani o'sha uh, keng mavzu buni ham uh, keyingi slaydlarda nasib bo'lsa gaplashamiz vaqtdan yo'tkazmaslik uchun bir biriga yuqib qoladigan odatlar bo'ladi bu yaxshi odat bo'lishi mumkin yoki yomon odat bo'lishi mumkin ya'ni bo'lishi mumkin rahbar nariyoqqa -ka qarab turganda orqasidan har xil qiliqlar qiladigan madaniyat bo'lishi mumkin yoki aytilganda itoat qiladigan madaniyat bo'lishi mumkin buni juda ko'p bir misollari bor ya'ni o'sha madaniyatigiz buzilib ketishiga yangi kiradigan xodim sabab bo'lib qolishi mumkin shunaqangi fitnachi xodimlar bo'ladi agar siz tizim qilib ya'ni xodim olishni birinchi o'rinda tizimlashtirsangiz o'sha fitna osonlashadi ya'ni fitnani oldi olinadi shu sababdan birinchi tizimlash xodim olishdan boshlash kerak sinov muddati platformasidan xo'sh demak 4 ta savol bo'ldi bitta shu rozi bo'lsanglar hammaning savoli zo'r bo'ldi e, bir qoniqarli darajada ajoyib urvin yuqori savollar bo'ldi lekin shu akamiz orqadagi akamizga shu e, sovg'ani bersak bir e'tirof sifatida bitta qarsak javob qo'yamiz yaxshi savol berildi <laughs> sovg'a shu ellik foizli chegirma bo'ladi sizga Ya'ni boshqalarga berilmagan chegirma bo'ladi o'sha boshqaruv E, kursu uchun biznes boshqaruv kursi uchun ho'p <laughs> demak marketing mavzusiga o'tamiz ho'p sizlarga savol marketing nima reklama gapiraveramiz pul bilan muomala qilish bu moliyaga kiradi mijozlarni jalb qilish yana mijozlarni ushlab turish yana bitta Uh -huh. zo'r yaxshi uh, marketingni maqsadi marketing de, uh, nima de, desa har xil javoblar teoriyalar bor lekin umumiy maqsadi quyidagilar uh, ular mijozlar sonini oshirish marketing nimaki qilsin mijozlar soni ko'paysin mijozlar ko'proq kelsin sizga nimaiki qilsin ikkinchi uh, maqsadi bor mijozlarni ketkizmasdan ushlab qolish tushunarli bo'lyapti o'zi mijozlaringiz bor o'shalarni ketkazmasdan ushlab qolishga harakat qilsin nimaiki qilsa o'sha marketing bu bo'lishi mumkin hali aytganimdek mijozlarga sovg'alar berib turish shu sadoqatini oshiradigan bir har xil bayramlarda bormi boshqalarda bormi yoki qanaqadir накопитelniy tizim qilish mumkin mana kзинkga kim накопительный ishlatadi korzinkaga bo bor ekan ya'ni o'sha e, siz ikkita tanlov bor mana korzinkada накопительныйi borlarga men aytmoqchiman ikkita tanlov bor toshkentga borganingizda deylik bu yerda de bilmayman makro ham bora bu yerda men ko'proq toshkentda bo'lganim uchun o makroga yoki karzinkaga kirish imkoni bo'lsa sizda yonma yon turgan bo'lsa siz ko'proq karзинкaga kirasiz sababi sizda накопительный bor balki makrodikini ham olgan bo'lishingiz mumkin накопительнiyda menga korzinkaniki qulayroq men o'zim karzinkaga kiraman ko'proq makro bilan karzinka turgan bo'lsa bu mijozni ushlab qolishga bizga marketingviy taktika qilgan mana mana shu narsa marketing taktikasi bor mijozlarni ushlab qolishga qaratilgan taktikasi keyingi maqsadi marketingni ketib qolgan mijozlarni qaytarish ya'ni sizdan ketib qolgan mijozlar bo'ladi hamma biznesda ham maksimum harakat qiladi o'shalarni ko'proq qaytarib olishga kimga ideya tushunarli bo'lyapti ho'p oh. demak marketingdi de bu uchinchi maqsadi endi keyingi maqsadi bu hammasini ichiga oladi hammasini ichiga oladi va maqsad foydani oshirish endi biznes qilishdan maqsad nima desa ham o'zi aslida shu foydani oshirish kimdir aytadi men nima deydi har xil ruhiy tomonlarim, dunyoviy emas men oxiratim uchun boshqa deydi lekin oxiratingiz uchun bo'lish uchun ham foydani osirshigiz kerak. ya'ni biznes yurish uchun dangalni aytib qo'yish kerak foydani oshirish biznes qilishda marketing mana shu narsani qilib berish kerak ho'p tushunarli bo'lyapti keyingi slaydga o'tamiz unda marketingni vazifalari bor marketingni vazifalari xo'sh narx belgilash ya'ni mahsulotingizni aniqlab chiqib raqobatchilarni aniqlagan holatda narxni belgilaydi keyingisi reklama postlarini tuzadi marketing bo'limini vazifasi buni bilib olinglar inshaalloh ertaga xodimlar ko'payib yana ham bir alohida marketingga odamlar yollaganinglarda bu narsalarni sizlar talab qilib olishinglar kerak bo'ladi keyingisi raqobatchilarni tahlil qiladi sizdan raqobatchingizni qanaqa kuchli tomoni bor qanaqa kamchiliklari bor sotuvchilari qanaqa gaplashyapti joylashuvi qanaqa dizayni qanaqa kirganda qanaqangi bir usullar bilan jalb qilyapti shu narsani analiz qilib turadi tushunarli bo'lyapti ho'p reja tuzadi marketing rejasi o'sha marketing sotuv va hoalai umuman rejasini tuzib chiqadi besh yillikdir uch yillikdir ikki yillikdir uni ilmiga asosan il il reja tuzib boradi va uh, mahsulotlarni uh, mijozlarni ehtiyojini aniqlaydi mijozlarni ehtiyojini ya'ni mijozlarni da ehtiyoji doim o'zgarib turadi o'sha mijozni kimligini qanaqa auditoriyaligini aniqlab turib ularni ehtiyojiga yarasha mahsulot yoki xizmat ko'rsatishni boshlaydi agar shu narsalarni qilib bormasa zamon rivojlanyapti mijozlarni ehtiyoji ham boshqacha bo'lib boryapti eski usulda ishlaydiganlar sekin sekin sinishni boshlayapti servislar kamayib ketgan sari ya'ni marketingga qaramasangiz mijozga servis ko'rsatish ham yo'qolib ketadida xizmat ko'rsatish hozir ehtiyojni aniqlaydi mijoz hozir raqobatdagi ehtiyojlarni aniqlab turib umuman olganda sizni takomillashtirib boradi biznesingizni shuni evaziga mijozlarni ushlab qoladi hop mahsulotni ustida ishlaydi bu alohida mavzu marketingda haligi pilari bor o'zi teoriyalarida e, marketingni aynan mahsulot bilan ishlaydigan qismi bor bu juda keng mavzu bu haqida qisman menimcha gaplashsa kerak slaydlarni ichida o'sha mahsulotni aynan nima natija beradi qanaqangi yechim beradi mijozlarga shuni o'rganib chiqib turib uni takomillashtirib borishda ham ustida ishlaydi marketing hop keyingisi upakovka qilish upakovka haqida slaydni oxirroqlarida gaplashamiz umuman biznesingizni upaковка qilib beradi marketing mijozingiz qachon ko'rganda sizni chiroyli holatda ko'rishlik uchun marketing упаковka qilib beradi ho'p keyingisi piar va brendni tanitish har xil usullar o'ylab chiqadi piar qilish uchun har xil bir mavzular o'ylab chiqadida brendni tanitib boradi brendni tanitish ham o'ziga yarasha bir nima deydi ahamiyatli narsa bu haqida ham gaplashamiz piar deganda de, shunaqangi e, reklama usullari bor bugun aynan reklama haqida gaplashganimizda menimcha kengroq kirishamiz bunga hop reklama natijalarini tekshiradi ya'ni nechi pul sarflanuvdi qayerga sarflandi nechta murojaat bo'ldi masalan kun vodiy bozorga daryoga berildi qaysi biridan ko'proq natija bo'lyapti yoki bannerlarga berildi hammasini natijasini analiz qiladi tushunarli bo'lyapti ho'p rahmat marketologni xususiyatlari ya'ni siz korxonangizda marketolog bir kun kelib olish shart agar biznesingizni haqiqiy biznes holatida ko'rmoqchi bo'lsangiz avvalo unga yarasha siz harakat qilib shunga oqlaydigan darajaga chiqib turib bitta marketolog olsangiz marketing qismi bir ishonchli qo'llarga topshirilgan bo'ladi siz uh, boshqaruv qilasizmi marketing qilasizmi strategiya qilasizmi vaqtingiz bo'lmaydi, ba'zi bir kun kelib marketolog olishingiz kerak siz agar biznesingizni biznes deb ko'rayotgan bo'lsangiz, shunchaki tirikchilik deb ko'rayotgan bo'lsangiz uni o'zingiz o'ylab ko'rasiz. ho'p demak marketologni xususiyatlari quyidagilar rang tanlashni bilishi kerak nimaga rang tanlashni bilishi kerak nima deb o'ylaysizlar uh -huh. uh -huh. uh -huh. to'g'ri ya'ni marketolog marketolog har doim dizayn bilan ishlaydi xoh offlayn bo'lsin xoh onlayn kanallarda bo'lsin dizaynga duch keladi agar dizaynni ilmiga asosan qilmasa didi bo'lmasa u marketologni teskari natija beradi nimaga desa bu ham o'zi bir ilm ekan rang tanlash ham issiq ranglar iliq ranglar sovuq ranglar degan tushunchalar bor va ranglar doim o'zgarib nima deydi insonlar o'zgargan sari odamlarga qaysidir ranglar yoqmay qoladi qaysidir ranglar yoqadi modalar o'zgaradia bu ajoyib narsa b psixologiyada bu narsani marketolog yaxshilab o'rganib chiqish kerak bo'ladi qaysidir payt qaysidir rang bilan qaysidir rang tushmay qoladi masalan issiq rang deganda issiq rang bilan sovuq ranglar bir biriga tushmaydi birdaniga ishlatib bo'lmaydi uni qaysidir joylarda ishlatsa bo'ladi yoki bo'lmasa aynan muhim so'zlarni qaysidir rang bilan belgilash kerak bo'ladi masalan bepul umuman shunga o'xshagan jalb qiladigan so'zlar bo'ladi kuchli takliflar hop demak rang tanlashni bilishi kerak ekan marketolog kreativ fikrlay olishi kerak kreativ noodatiy fikrlaydigan odam bo'lmasa u marketolog bo'laolmaydi ya'ni doim hozirgi kunda zamon juda tez rivojlanib ketyapti noodatiy shaklda fikrlay olmasa agar bu marketolog bo'lishi qiyin bo'ladi analitika qilishni bilishi kerak bu degani o'sha raqamlarni ko'rib unga yarasha taktika qilishni bilishi kerak ya'ni, e, yani qaysi kanaldan qancha murojaat bo'lyaptiyu o'zi aslida unga bersa oqlaydimi yani masalan bo'lishi mumkin kun uzga daryozga vodiy e, bozorga reklama berildi bittasidan bo'ldi murojaat murojaat yuzta bo'ldi aytaylik kun uzdan lekin sotuv bitta bo'ldi lekin vodiy bozordan murojaat ellikta bo'ldi kunuzga nisbatan ellik foiz past lekin sotuv beshta bo'lgan bo'lishi mumkin lekin beshta sotuv vodiy bozordan bo'lgani bilan bitta sotuv bu beshtasidan qimmatga bo'lgan bo'lishi mumkin kun uzda shu narsalarni analiz qiladi analitika qiladi shu narsalarni keyingi safar berish yoki bermaslik uchun pulni qayerga sarflashlik uchun va bunga o'xshash ko'p analitikalarni bilish kerak o yangiliklarga qiziquvchan bo'lish kerak nima uchun desa marketologlar bu ikkalasini teng aytib ketay mana uzoqni ko'ra oladigan va yangiliklarga qiziquvchan bo'lish masalan yangi boksyorlar yangi bir kelajakda mashhur bo'lib ketishi mumkin bo'lgan odamlarni boshidanroq bilish kerak nimaga masalan hasanboy do'smatov olaylika birinchi borib qaysidir davlatda g'olib bo'lib keldi deylik u eng mashhur bo'lib ketganini aytmayapman undan oldin sal mashhurlikka ketib qolayotgan paytidan analiz qilib kerak bo'lsa borib u bilan besh yillik o'n yillik shartnomalar qilib olsa bo'ladi korxona bilan <imitation> uning uchun uzoqni ko'ra olish kerak shu bola kelajakda nima deydi rivojlanib ketish ehtimoli yuqori degan ma'noda uzoqni ko'ra oladigan bo'lishi kerak nimaga desa hasanbo'yga endi men hasanbo'yni misol qilib aytyapman balki og'aynilari bordir umuman olganda siz birinchi bo'lib borsangiz hali hech narsani bilmaydigan bola rozi bo'ladi ko'p narsaga keyin уже e, ikkita uchta beshta takliflar ko'paygandan -e keyin uni ham narxi oshib boradi marketolog agar uzoqni ko'ra oladigan bo'lsa o'sha arzon narxga uzoq yilga shartnomani qilib oladi shuning uchun ham kerak endi sizlar bilan teoriyalar haqida gaplashdik teoriyalar sal zerikarli bo'ladi odatda bu narsalar sal zerikayotgan paytda uyquni keltiradi shu uyqu kelayotgan paytda qanaqadir e, yaxshi bir ideyalar eshitib qolsanglar yaxshi bir insayhtlar olsanglar bitta qarsak chalib yuborsanglar hal ochilib ketadi uyqusi kelganlar <laughs> rahmat ho'p ba'zi terminlar haqida gaplashamiz e, aytib o'tib ketaman keyingi slaydlarda sizlar bilan tushunishimiz oson bo'lishi uchun harorati bor mijozni harorati sovuq mijoz iliq mijoz va qaynoq mijoz degan tushuncha bor buni tushunib e, olaylik nimaga desa mijoz har doim sovuq holatda hech qachon sotib olmaydi sotib olayotganda gradusi oshadi buni bu realniy bor narsa ya'ni birdaniga sovuq holatda hech qachon sotib olmaydi uni ilitib boriladi qo'pol qilib aytganda issiq sovuq qilinadi bu qo'shtirnoq ichida ya'ni har qanaqa mahsulot bo'lsin bu yerda o'tirganlar har qanday mahsulotlar bo'lsin birdaniga sotib olmaydi qayerdadir birinchi eshitgan bo'ladi qayerdadir bir ko'rgan bo'ladi shunaqa masalan bizni insonni bir nechidir bir besh olti marta reklamasini ko'rib yoki qayerdandir eshitib turib endi kelayotganlar bormi to'g'rii birinchi marta kelayotganlar ham bo'ladi uni statistikasi bor odatda uni ham gapirib beraman ya'ni har doim e, mahsulot sotib satı olsh sotib olinish kim, uchun kimdir tomonidan birdaniga sotib olish ehtimoli kam bo'ladi buni statistikalari bor ularni gaplashamiz shu mijoz iliq iliq bo'lib boradi ya'ni sovuq mijoz iliq mijoz qaynoq mijoz degan tushunchalar bor endi sovuq mijoz hali hech qachon xabar topmadi iliq mijoz sal sal xabar topib boryapti qaynoq uh, mijoz haqiqatda muhim unga hozir kerak juda og'riqli payti uh, o'sha qaynoq mijoz hisoblanadi u xoh sizni tanisin tanimasin qaynoq mijoz bo'lsa zarur paytda olib ketadi masalan hozir kelyapsiz deylika men borib treningda nimadir yozib olishim uchun daftar kerak dedingiz siz уже daftar uchun qaynoq mijoz bo'ldingiz qayerdadir ko'rgan bo'lishi shart emas borib olib kelasiz xuddi shunga o'xshagan narsa ho'p mijoz psixologiyasi o'n o'n besh foiz mijozlar tez iliq bo'luvchi insonlar hisoblanadi bu nima degani yangi mahsulot chiqadi har qanday yangi mahsulot yoki xizmat chiqadi birinchi tatib ko'radi u tatib ko'rish qo'shtirnoq ichidi yeydigan narsa bo'lsa tatib ko'radi yoki minadigan narsa bo'lsa mashinani birinchi sotib olib minib ko'radi umuman olganda birinchi sotib oladigan odamlar o'n o'n besh foiz nima qiladi tashkil qiladi o'n o'n besh foiz biz o'ylaymiz yangi bir mahsulot ixtiro qilamiz u odamlar uchun juda foydali og'irini yengil qiladi o'zimiz o'ylaymizki shuni shunday bozorga solsak uchib ketadi deb o'ylaymiz bu psixologiya shuni ko'rsatadiki o'n o'n besh foiz xolos ular siz keyin hafsalak sovishni boshlaydi вобще şey zo'r narsa odamlar bilishmayapti deysiz o'zi odamlar shunaqa o'n o'n besh foiz birinchi qiziquvchilar bo'ladi xolos ular kam odamni tashkil qiladi lekin ular keyingi sakson foizga ta'sirini o'tkazadi ular sizni mahsulotingizdan xizmatingizdan foydalanib keyingi odamlarga aytishadi chunki bu ikkinchi toifadagi odamlar qachonki bular nimadir deyishini kutib turadi agar ular yaxshi desa keyin ular kelib sizdan sotib oladi odatda besh yil ichida bu sakson foizdagilar ko'payib ketadi masalan ba'zi bizneslar bo'ladi uncha o'xshamayapti deb boshida de bir hisobini olmasdan ochib olgan keyin yopib yopibvuboradi bir yil bo'lmasdan turib yopib yopibyuboradi keyin orqasidan so'rab kelishni boshlaydi mana yerda halgi do'kon bor edi zo'r narsa qilardi nima bo'ldi yopilib ketdimi deb kelishadi balki ichimizda bunaqalar bordir bo'lganlar bu Biz, siz biznesingizni yopib yuborgansiz orqangizdan sizni biznesingizni xizmatingizni yoki mahsulotingizni so'rab kelishadi bu zo'r narsa edideb ular qachondir niyat qilib qo'ygan bo'ladi o'sha mahsulot ishim tushsa boraman deb va ular besh yil bo'lganda to'lishni boshlaydi bu statistika haqiqatda shunaqa bizneslar borki to'rt besh yil bo'lganda uchishni boshlaydi sababi o'sha sakson foizdagilar yopirilib borishni boshlaydi ho'p keyingisi besh o'n foizdagilar ya'ni qolgan besh o'n foizdagilar eskirgan trendlar bilan yuradi ular bular sinab ko'radi keyin bular ham sinab ko'radi xullas aytaylik yangi bir moshina chiqdi treker deylik birinchidagilar o'n o'n besh foizdagilar olib ko'radi minib ko'radi keyin tavsiya qilsa bular oladi bular hamma minib bo'lgandan keyin vообще keyin oladi oxirida oladi bu statistika shunga qarab biznes yuritish kerak albatta ho'p mijozlarni boshqarish <coughs> mijozlarni boshqarish boshqarisho unda ikki xil usul bor ovchi usuli va fermer usuli bunaqa terminlarni shaxsan o'zim yomon ko'raman ochig'i men amaliyot shunday shart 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 qilishni xohlayman lekin baribir tushuntirish uchun pedagogikani talabi shunaqa ekanki shunaqa terminlarga solish kerak ekan shuning uchun biz terminlarga joylashtirib uodik ovchi usuli nima fermer usuli nima hozir aytaman hop mijozlarni marketingni yana bitta maqsadini aytay sizlarga kamroq pul sarflab sarflabb ushlab qolish kerak ya'ni olib kelish kerak marketingni maqsadi pul sarflash kerak bo'lsa sarflayveradi yuz ming dollarlab sarflasangiz bo'ladi mijoz olib kelish uchun yo'q marketingni maqsadi kamroq pul sarflab mijozni ko'proq sotuv qilishga erishish kerak uning uchun ikki xil usul bor birinchi usul ovchi usuli ikkinchisi fermer usuli ovchi usuli qimmat usuli bo'ladi ya'ni oldingi zamonlarda ota bobolarimiz qabilalar bo'lganu och qolishganda borib ovlab keladi erkaklari borib ovlab nimadir ov olib keladi yegulik olib keladi uh, ular qachonki och qolganda shunaqa qiladi ba'zi bizneslar ham bor qachonki klient yo'q bo'lganda klient kamayib ketgan paytda reklama qilish kerak deydi yoki borib do'konlarga borish kerak deydi yurish kerak deydi nimadir qilish kerak deydi bu ovchi usuli bu eski usul hozirgi kunda juda ko'p bizneslar shu usuldan foydalanyapti e, fermer usuli nima desam uni aytgandan keyin tushunasizlar haqiqatdan ovchi usuldan foydalanayotganligilarni yoki bo'lmasa ko'pchilik yok shunaqaligini fermer usuli mijozlarni yig'ib boradi xuddiki shu fermerga o'xshab masalan e, birinchi yerni haydaydi ekinni ekadi bir yilga yoki ikki yilga yetadigan bir ekinlarni ekib jamlab omborxonaga qamab oladi va u tugamasdan oldin yana ekinlarni yangilashni boshlaydi ekinni xullas omborxonaga to'plashni boshlaydi u to'plab kerakli paytda yeydi och qolib bolalari qiylanib nima bo'lmaydi e bu qanaqa bo'lishi mumkin men sizlarga hozir aytaman bu fermer usuli uh, instagram facebook telegram kanallar srmn hozir aytmayman TikTok, YouTube ga o'xshagan akkaunt nima deydi ijtimoiy tarmoqlarda o'zini akkauntini yurgizish kerak har birta korxona ha sahifalarda. aytaylik xo'p, e, hozir so'rayman kimda o'zini biznesini akkaunti bor telegramda instagramda facebook hammasida Xo'p, taxminan bir o'n odamda bor ekan bu degani juda kam natija degani ho'p nechta kimni yuz mingtadan oshiq podpischigi bor yuz mingtadan aynan biznesinizdami yo o'zingizni shaxsiyingizdan qanaqa biznes andijonuylari andijon andijon uylar uylari zo'r Aa, bu degani zo'r уже savdongiz yaxshi degani agar реальniy подписчикlar bo'lsa nakrutkasi ne ham bora uni bilmayman qanchalik anaqa bo'ladi lekin hech bo'lmasa ellik foizi zo'r bo'lsa ham ya'ni realniy bo'lsa ham juda katta natija degani masalan bizda men hozir tushunarli bo'lishi uchun men o'zimizdan misol qilib beraman biz insonni ochdik insonni ochdikda bizdan oldin ham shunga o'xshagan yuritayotganlar bor edi boshqa viloyatlarda ularda yuzta ikki yuzta подписчик bo'lardi biz ko'proq pодписчик yig'ishga hozir harakat qilyapmiz endi misol tariqasida aytaman bitta trening o'tkazdik bitta treningni misol qilaman o'zimizni kanalga post qo'yganimizda o'n beshtacha murojaat bo'ldi bizda mingta yo bir ming bir yuzta podpischik bor edi shu paytda hop vodiy bozorga beruvdik ham xuddi shu natija bo'ldi vaholanki vodiy bozorda to'rt yuz ellik mingta pодписчик bor bu degani aynan biz o'zimizni kanalga odamlarni yig'ib bordik ya'ni har bitta soha mahsulot yoki xizmat har qanaqa mahsulot bo'lsin shu yerda o'tirganlar qiziquvchilari bor sizni qiziquvchilaringiz ya'ni mahsulotingizni qiziquvchilari bor siz ularga ma'lumot berib kanalingizga yoki qaysidir bir joyga e, joylab borsangiz ularni qachondir tortib olishingiz oson bo'ladi ya'ni sizni qayerdadir ko'rib tursa ular qaror qabul qilishi ilib turishi oson bo'ladi siz haqingizda yaxshi ma'lumotlarni bilib turadi siz kanalizda e, misol uchun uylaringizni qurilayotgan jarayonlarini olib berib turasiz yoki qayerdan nima olib kelayotganlaringizni umuman qisqa qisqa tanishtirib turasiz o'sha şey, bor подпчик kimdadir mingta bo'lsin kimdadir ellikta bo'lsin yuzta bo'lsin shuni qilishni boshlash kerak oddiy misol Uh, bu maslahat tomonda meni qarindoshlarim borda maslahat tomonda uh, ko'chani ichida xullas bir ko'chani ichki tomonroq joyi bitta do'kon bor magazin bor xo'p tvorog olib kelgan birinchi tvorog olib kelgan sotilmagan haligi magazincha ma kichkina endi mahalla uchun qilingan magazincha uh, tvorог olib kelganda sotilmagan achib qolgan keyin or orada tvoroгni ko'rganlar bor edi kelganda ko'rgan lekin olmagan keyin olaman deganlar bor edi de. keyin yog'ilib ketishni boshlagan ya'ni tvorogni keyin oradan bir oy o'tibdir balki ikki oy o'tibdir ular yog'ilib ketishni boshlaganda keyin tvorog olib kelgan tvorog olib kelganda u klientlar uже yo'q bo'lgan <laughs> yana tворог yo'q deb o'ylab qolishgan endi agar o'sha mahalla uchun ham bitta kanal ochib qo'ysa oddiy bitta shu do'kon bo'lsa ham shu mahalladagilar kirganda aka mana shunga qo'shilib oling deb tursa ellikta de bo'ladimi yuzta bo'ladimi bizda tvorog keldi deb bitta rasmga olib tashlab qo'ysa kerak bo'lgan odamlar o'nta bo'lsa ham chiqadi haligi joyda bu oddiy tushuntirish aytyapman sizlarga ya'ni har bitta mahsulotingizda xizmatingizda bor bu narsalar va onlayn usulda yondashsangiz nafaqat andijonda agar mahsulotingiz dunyo bo'yicha shunday yetkazib berish imkoni bo'lsa umuman chegara yo'q bu onlaynda telegramda instagramda kanal ochib qo'yadigan bo'lsangiz men insanda so'rovnoma o'tkazib turamiz doim qayerdan kim qayerdanligini aniqlash bo'yicha shunaqangi nimalar bor chet ellarda bizni kuzatishadi rossiyada boshqa boshqa davlatlarda bizni kuzatishadi o'zi poдpисчигimiz bir ming ikki yuzta bor xolos telegramda bir ming uch yuztaga yaqinlashdi ya'ni onlaynda chegara yo'q xullas kalom biz fermer usulida yondashishimiz kerak shuning uchun hozir sizlarga amaliy bitta mashq beraman ikki daqiqa muhlat bu yoqda mузыкani yoqib qo'yib turamiz telegramda kanali yo'qlar o'zini korxonasini nomini qo'yib bitta kanal ochamiz ikki minut yoki uch minut muhlat amaliy bo'lishini xohlayman chunki odatda insonda shunaqa narsa bor eshitadi a bir kun qilishim kerak ekanda deb ketadi hozir ochinglar hozir nimadir qo'yishni boshlanglar iloji bo'lsa biznesi borlarga ya, yoki biznes ochmoqchi bo'lsangiz ham хотя бы nimadir bitta <coughs> kanal ochib qo'ying odatda keyingi sursa qolib ketib qoladi to'g'rimi <coughs> ha ha uni endi sekin bitta yordamchi olib turib qanaqadir qilasiz endi hozir hech bo'lmasa ochishni qilib olsak ham bitta bir to'siqdan chegaradan o'tib olgan kanal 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 ochsa bo'ladi bir bilmayman yuztagachamikin bepul kanal ochsa bo'ladi hamma o'zini xizmati mahsuloti uchun biznesini nomini qo'yib kanal ochsin tamom brendini <laughs> ungacha um, men suv ichib olaman kanal ochishni bilmaydiganlar bo'lsa o'rgatamiz hozirni o'zida slaydni qaytarib qo'yavering

mingta bir подписчик yig'ishga ko'proq podpishиk yig'ishga harakat qilaverish kerak ba'zilar gruppa ochsa ham bo'ladi hali gruppa ochaylikmi deganlar ham bo'ldi gruppa ochib turib yozish mumkin emas qilib qo'ysa ham bo'ladi unda yaxshi tomoni odam qo'shish imkoniyati osonroq bo'ladi faqat unda bevaforoq bo'ladi odamlar tezroq chiqib ketib qolishadi u har qancha harakat qilmayg bevafo bo'ladi u shunaqa ho'p bir uch yil oldin shunaqa statistika bor edi marketologlar o'rganib chiqishgan o'zbekiston sharoitida facebookda umuman facebook instagramda telegramda uch mingta padpisчигi bo'lsa kuniga beshtadan kam sotuv bo'lmaydi ekan ya'ni beshta oltita sotuv bo'lib turar ekan ya'ni uch mingta to'rt mingta подписчигnz bo'lsa kunizga uchta to'rtta beshta sotuvingiz bor ekan endi mahsulotga bog'liq mahsulotga bog'liq u uh, narsalarga bog'liq joylari bor men umumiy aytyapman uni endi alohida ilmini o'rganish kerak uh, umumiy aytganda hozir balki o'sha bir olti minte, mingta yetti mingtaga chiqqandir chunki internetda natija kamayib ketdi raqobat internetda ko'payib köp ketdi bir paytlar o'sha uch to'rt yil oldin internetda raqobat kam kamiydi oflaynda raqobat tiqilib yotguvdi internetda kam edi internetga kim birinchi kirib olgan bo'lsa ularni yutug'i edi hozir ham shu lekin hozir ham hozirgi natija ham bir kun kelib bo'lmaydi Na, natija kamayib ketadi biz kunuzga ming dollar bir yarim ming dollarga berardik hozir uh, natija biz iz besh yuz minglik paytidan beramizda kunuzga haftasiga berardik brend paketda ming dollar bir yarim ming dollarga bergan paytimizda ham вообще natija tushib ketgan kunuzda eng hozir o'zbekistondagi nomer odin kanal tikka turganlardan uzr so'raymiz ming bor joyimiz yetmay qolayotganligi uchun joy qilib berasizlara qilib beringlar ho'p srmni aytaman hozir hop demak biz kanalni ochishni maqsad kanalni ochishdan maqsad prosta kanal ochish emas u yerga aynan o'zimizni auditoriyamizni yig'ib borishimiz kerak ba'zida vodiy bozorga andijon bugunga yoki shunga o'xshagan kanallarga to'rt yuz ming besh yuz ming berishga achinmaylik ya'ni o'zini oqlaydi degan joyim shu yerda edi o'sha sarflagan pulingiz bugun bilinmasligi mumkin ertaga oqlaydi o'zini yuzta podpischik qo'shilsa ular nima uchun qo'shildi desa sizni mahsulotingiz shunchaki qo'shilgan yo'q u kerak bir kun kelib kerak bo'lishi mumkin unga qiziq shuning uchun qo'shildi подписаться bo'lib shuning uchun ularni ushlab qolish kerak va ularni ko'paytirishga harakat qilish kerak <laughs> maqsad prostо ochib qo'yish emas ko'paytirishga harakat qilinglar подписчикi uning uchun <laughs> endi uni ham yaxshi savol berdingiz uni ham o'zi taktikalari bor masalan siz shunchaki bitta mahsulotni e'lonini berib faqat o'sha mahsulotni sotish uchun reklama bergan bo'lsangiz kanalga подписаться bo'lish imkoni kamroq bo'ladi chunki siz odamlardan ikkita narsani birdaniga so'rayapsiz ham sotib ol deyapsiz ham kanalga qo'shil deyapsiz unda kamroq bo'ladi biz sinab ko'rdik bu narsani shunchaki qiziq bir narsa sohangiz nima edi masalan qurilish qurilishga oid yangiliklardan xabardor bo'lib turish uchun bizni kanalimizga qo'shiling desangiz kamida bir o'n barovar ko'p odam qo'shiladi haligi sotuv qilish uchun qo'ygan reklamangizdan ko'ra kamida o'n barobar bo'lmasa birdaniga ko'p bizda birdaniga mingta mingta besh yuzta olti yuzta bo'lib ketib qolgan сразу vodiy bozorga qo'yganimizda <laughs> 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 ha shunga o'xshagan bizni xizmatlarimiz bilan tanishib turish uchun quyidagi linkdan bizni kuzatib turishingiz mumkin degan faqat reklamani kamroq qilasiz ya'ni bizda manabu uylar bor narxi bunaqa degan reklama emas shunchaki kanalimizga kirib kuzatib turing u nima oladi kuzatib ham nimadir bir yangilik oladimi yoki bir qurilishga oid yangilik insonlarda yangilikka qiziqish nimasi borda bir hissi borda odamlarda aynan sizni sohangiz bo'yicha yangiliklarga qiziqib turish uchun bo'ladi natija o'sha aytganimdek to'rt yil oldingi natija ko'proq edi hozir sal kamroq bo'lsa ham bo'ladi to'rt yil oldin besh yuzta bo'lgan bo'lsa hozir bir ikki yuzta uch yuzta bo'lishi mumkin ho'p crm haqida aytadigan bo'lsam crm ham o'sha e, marketingna fermer usuliga yordam beradi bu qanaqa desak kimda de kiyim kechak sohasi bor kiyim kechak yoki e, apteka bo'ladimi kiyim kechak bo'ladimi moyka bo'ladimi farqi yo'q siz mijozlarni bazasini crmda yuritadigan bo'lsangiz e, bir nechta muammolar hal bo'ladi birinchisi biz hozir fermer usuli haqida gaplashyapmiz masalan siz arenda turasiz bir joyda arenda turasiz mijozlaringiz bilan mijozlaringiz bilan umuman aloqa yo'q shunchaki kelyapti sotyapsiz kelyapti sotyapsiz yoki reklama qilyapsiz sotyapsiz lekin crm bazasida mijozlarni nimasi yuritiladigan bo'lsa umuman bazasi yuritiladigan bo'lsa siz arendator bilan arendadatel bilan urushib qoldingiz urushib qoldigiz sizni chiqarib oldi yoki bo'lmasa sizni ishlaringiz yurib ketayotganligini ko'rib moyka bor men moyka ochganimda shunaqa bo'lgan zo'r yurib ketganda moykamni arendasini olib qo'yishgan besh olti yil oldin agar menda mijozlar bazasi bo'lganda bitta knopka bilan sms yozib turib falon nomli kompaniya falon joydan falon joyga ko'chdi desa 80% odamlar yana sizni istab boradi ya'ni e, avvalo nima deydi CRM sistemaiz bo'lishi kerak buning uchun bu bitta foydasi undan tashqari CRM da e, mijozlar bilan sotuvchingiz qanaqa ishlayapti nima deb gaplashdi hamma ma'lumotlar turadi agar bitta sotuvchingiz ishdan ketib qolsa ikkinchi sotuvchingiz kelib kelgan joyidan davom ettira oladi crm sistemasi crm sistemasini nimaligini bilmaydiganlar bitta qo'l ko'tarsinda men doim shu statistikaga duch kelaman doim shu mavzular gapirilayotganda srmn bilmaydiganlar qo'l ko'tarsin deganimda to'qson foiz odam qo'l ko'taradi hozir ham shu statistika bo'ldi bu crm mijozlar bilan sizni kompaniyangizn o'rtasida vosita mijozlar bilan ishlaydigan bir vosita bu kompyuterda yoki telefonda bo'lishi mumkin korxonangizda sotuvchilar ishlaydigan bir platforma bo'ladi oddiy bir prilojeniyaply play marketda bormi yo'qmi bilmayman lekin amo srm bitrix yoki shunga o'xshagan prilojeniyalar bor bepul versiyalari ham tiqilib yotibdi ulardan ishlatsangiz bo'ladi agar to'rtta beshtagacha xodim bo'lsa menimcha amo srma bepul shundan ishlatsangiz bo'ladi ya'ni bu oddiy narsa lekin zo'r yechim oddiy odamlar nechadir yil oldin o'ylab chiqqan bu narsani juda katta yechimlar beradi mijozlarni audio zapislarini saqlasangiz bo'ladi bunda ya'ni telefonda qanaqa qilib gaplashyapti sotuvchilariz buni nazorat qilsangiz bo'ladi bu endi alohida mavzu bunga chuqur kirmaymiz ya'ni biz mijozlar bilan yondashayotganda biz ikki xil usulda aytdik ovch usulda yondashmasdan fermer usulida yondashishimiz kerak shunda kamroq pul sarflab mijozlarni ko'proq jalb qilsak bo'ladi men hali o'zimizdan misol qildim insonda agar biz vodiy bozorga besh yuz ming olti yuz ming yetti yuz minggacha reklama narxlari biz vodiy bozorga doim reklama bersak o'sha o'nta o'nta klientni doim olamiz ekan o'zimizda er, ham o'sha mingta pодpicчик bo'lgani bilan o'sha natija bo'lyapti bir xil bo'lyapti vodiy bozor bilan lekin vodiy bozordan boshqa klient olyapmiz lekin buyoqdagini biz ekonom qilyapmiz oldin sarflagan pullarimiz bu yog'idan ham tortib olishimiz oson bo'lyapti buni yana bir nechta usullari bor Xo'p, keyingisi brend Xo'p, brend brend bu kompaniyaning nomi shunchaki kimi biznesi bor lekin nom qo'ymagan nom qo'ymagan Xo'p, kim biznesi bor nom qo'ygan yaxshi yes. Xo'p, hozirgi kunda men shunaqa kuzatyapman yaxshi ham ichimizda ko'p ekan Ha, biznesi bor nom qo'ymagan yoki shunchaki bir boshqacha bir nomlarni qo'ygan nom qo'yish haqida ham gaplashamiz bu insonlarni esida de qolish degani bu pul degani ya'ni siz oson bir nom qo'yishingiz kerak nom qo'ymasdan biznes qilyapsiz u benom sizni pullaringiz жалка ketyapti degani ho'p bu brend e, ishonch degani o'zi umuman olganda brend bu ishonch uni birinchi tanitiladi ya'ni qayerdadir xabardor qilishingiz kerak vodiy bozordami yoki boshqa boshqa kanallardami qayerdadir birinchi odamlarga eshittirasiz va ular saqizni eshitib bu yerda hali aytgan edik iliqligi qisman ilitib borib turasiz e, keyingisi ishonchga kirasiz ularga ya'ni siz mijozlarga xizmat ko'rsatib qanaqa rozi qildingiz ularni mijozlardan otziv olasizmi va hokazo ularni ham e, keyingi nimalarda gaplashamiz slaydlarda keyin e, miyadan katta joy band qilinadi brend nimaligini hozir men sizlarga chizib tushuntirib beraman masalan har bitta har bitta soha uchun miyada joy ajratiladi insonda har bitta soha uchun masalan sizlarga hozir aytaman zubnoy pasta hayolinglarga nima keldi okay. kalget bu degani bu insonni miyasi deb olaylik insonni miyasida zubnoy pastaga joy ajratilgan mana mana shu kichkinagina mana shu kichkina joyni men yana katta qilib chizaman shu joyda har bitta mahsulot uchun joy ajratiladi piyala bormi televizor bormi konditsioner bormi pаук ro'lablar bormi hammasi uchun doska bormi ajratiladi sizda joy ajratiladi hozir sizda зубной паста deganda miyangizni aksariyat qismini egallab olgan kalget degan nom umuman bu narsa sotuvga ta'sir qiladi bu qanaqa qilib desa bu miyagizdagi iliqlik ya'ni o'sha brendga bo'lgan joy ajratilgan joy doim sizni qaror qabul qilishingizga ta'sir qiladi masalan korzinkaga kirdingiz kalget turibdi yana yonida bitta qanaqadir boshqa zubnoy паста turibdi qaysi birini olasiz kalgetdan yaxshi bo'lishi mumkinmi mumkin mü? emasmi mumkin lekin siz baribir kalgetni olasiz chunki sizni o'sha reklamalar qilish orqali miyagizni aksariyatini band qilib yuborgan masalan treninglar sohasida hozir biznes trening desa kim hayolingizlarga keladi ibrohim gulyamov hozir miyangizni qanchadir qismini ibrohim gulyamov ibrohim aka joy band qilgan ikkinchi o'rindachi faktor uchinchi o'rindachi ho'p e, ixtiyor aka hammada har xil bu ularni sizlarga bo'lgan e, miyalarga hujumiga bog'liq ya'ni sizlarni miyalardan qanchalik joy band qildi bu narsa ularni qilayotgan harakatlariga bog'liq endi har bitta tanigan kishi uchun qiymat bo'ladi bu hali bizda o'lchanmayapti balki toshkentda o'lchayotganlar bordir bitta odam tanishi pul turadi ya'ni brendni alohida o'zini narxi bo'ladi kim shu narsani eshitgan brendni o'zini narxi bo'ladi deb bu degani e, sizni biznesingizni narxi bo'ladi narxlar ularni ichiga kiradi ishlab chiqarish uskunangiz bo'lsa uskunangiz kiradi qanaqadir apparatlaringiz bo'lsa ular kiradi va ularni qatoriga e, brend ham kiradi siz sizni brendingizni nechta odam tanishligi sizni brendingizni narxini belgilab beradi va bu ishlab chiqarish uskunalaridan ko'ra qimmatroq turadi agar ko'proq odam tanisa uni uh, men bilmayman balki ichimizda marketologlar bo'lsa bir uh, o'lchovlari bo'lsa aytishar men uh, boshida aytdim marketing bo'yicha kuchli bir uh, spetsialista emasman lekin o'zini usullari bor yevropada qanaqadir usullarga so'rovnomalarga ko'ra buni aniqlaydi ya'ni inson inson deb oladigan bo'lsak hozir andijonda ancha muncha tanib qoldi endi yani, inson deb suv ishlab chiqaradigan bo'lsak uh, olish ehtimoli yuqorida bu narsa bizda hali o'lchanmayapti brendlarga masalan ulush sotadi ertaga kimdir biznesidan kimdir qanaqadir e, biznesini sotish mumkin bo'ladi bu narsalarni hisobini oladi hozir bizda bunaqangi brendga uncha nima bermayapti e'tibor bermayapti brend qimmat meni shuncha odam taniydi desam ham e, farqi nima deydi ya'ni e, brendni ham narxi bor uni yevropada bozor shunaqangi to'lib ketganidan brendni ham narxi bitta odam tanigan ya'ni nechta odam tanishigacha bo'lgan narxi hisobga olinadi endi bu nimani bildiradi desa siz biron bir harakat qilyapsiz reklama qilyapsiz reklamalarni kuzatgan bo'lsangiz tepada chap tomonidami qayerdadir logotiplar turadi to'g'rimi u logotip nimaga kerak desangiz u o'sha mahsulot yoki xizmat kimnikiligini bilib tursangiz kimnikiligini bilib tursangiz sizga taniqli bo'ladi yoki ba'zi reklamalar bor umuman hech narsani reklama qilmaydi nomini qo'yib qo'yadi ko'rganmisizlar shunaqani buni brendoviy reklama deydi ya'ni siz tanib tursangiz bo'ldi uni qayerdadir ko'rib tursangiz bo'ldi u sizni o'sha miyayizdan joy olib turadi masalan coca colalar doim reklama berib turadi o'sha miyizdan joyni olib turish uchun va o'sha brendni ushlab turish uchun bo'ladi bu miyadagi joy miyadagi joy sekin sekin unutilishi ham mumkin o'sha unutilmasligi şey, uchun ham katta katta korxonalar brendoviy reklamalar qilib turishadi hop bu nom topish haqida bir qisqacha nima bo'ladi hali biznes boshlamaganlar bo'lsa ichimizda yoki biznesi boru nom qo'ymaganlar bo'lsa bir foydali bo'ladi qisqa to'xtalib o'tishni joiz deb bildim ho'p nom topishda quyidagilarga e'tibor berasizlar rasmga olib olinglar iloji bo'lsa birinchisi yettita harfdan oshmasin birinchi e'tibor beradigan narsangiz yettita harfdan oshmasin nimaga desa insonda yettitagacha harf yoki sonlarni eslab qolishi osonroq bo'larekan yettitadan keyin eslab qolishi qiyinroq bo'lar ekan bu psixologlarni o'tkazgan statistikasi ya'ni amaliyoti ikkinchisi aytishga oson va yoqimli bo'lishi kerak aytishga oson bo'lishi kerak ba'zi nomlar bor aytishga rosa qiyin bu degani miyadan joy olishi qiyin bo'ladi sizni nomingiz tushunyapsiza miyadan joy band qilish uchun aytishga osonroq nаоборот aytgisi keladiganroq bo'lishi kerak masalan insonmi shunga o'xshagan hop bu shart emas haligi falonchi ota bir bolo tog'a deb nom qo'yish shart emas sizni nima deydi u ichki dunyoyingizni zavqlantirishi mumkin lekin u mijozni esida qolmasa bu brendga u ilmiga to'g'ri kelmaydi bu narsa keyingisi zigzak zigzak so'zlardan foydalanish tavsiya qilinadi bu sizni sohangizga qarab zigzak so'z degani o'sha tip tiptok tiktok yoki shunga o'xshagan orasida tere bilan yoziladigan so'zlar uni nom topishda siz agar biznesingiz sohangiz to'g'ri keladigan bo'lsa shu zigzak so'zlarga ba'zi so'zlar bor to'g'ri kelmaydi umuman masalan insonga o'xshagan loyihalarga balki to'g'ri kelmas u zigzak so'zlar bir jiddiy loyiha bo'ladigan bo'lsa lekin ba'zi ba'zi yoshlar bilan ishlaydigan bo'lishi mumkin bog'chaga o'xshagan yoki det shunga o'xshagan nimalar bo'lishi mumkin zigzak so'zlar esda qolish osonroq bo'lgan so'zlar qatoriga kiradi keyingisi e'tibor berib qo'ying nom topganingizdan keyin domeni bo'sh bo'lsin yoki sotiladigan bo'lishi kerak biz insonni nomini nom topganimizda domeni bo'shemas edi biz besh yuz dollargamikin zo'rg'a talashib tortishib sotib olganmiz ya'ni e, dot nuqta uz degan sayt bor yozib olsanglar ham bo'ladi dot nuqta uzga kirib tekshirsanglar bo'ladi domenlarni yozib olinglar men hozir yozib qo'yaman bu yoqqa yozaveringlar <Sessizlik> yashi shunaqa nimalar chiqqan bir paytlar zanit qilib qo'yishgan shunaqa chiroyli chiroyli nomlarni ha ya'ni e, saytni domeni bo'ladi o'sha domenlarni analiz qilish uchun mana ko'rmayotganlarga dot nuqta uz degan sayt orqali kirib поиск qilib bilib olsanglar bo'ladi bo'sh bo'lsa bo'sh deb ko'rsatib beradi kein ana shu yerni o'zidan zanit qilsanglar ham bo'ladi pasport kopiyalarni qanaqadir jo'natib men o'zim zaynit qilmaganman men yordamchilarimga aytaman ko'pincha hop misol inson u'z deb kimdir yozib qo'yibdi uni jaloldin siz yozdingizmi yozdigizmi ha nomlar e, men zаmetkanda bilmayman yuzga yaqin nom bor edi Uh, inson degan nomni de, men o'sha bitta insoniyat uchun foydali bir platforma haqida reja bor inshaalloh kelajakda qiladigan shunga qo'yaman deb niyat qilgan edim lekin bu loyihani ochayotganda nom topilmay qolganda shuni qo'yib yuborganman mehrim tushib qolgani uchun ho'p keyin uh, patentlanmagan bo'lishi kerak ya'ni siz qo'ymoqchi bo'lgan nom patenti ham bo'sh bo'lishi kerak chunki siz bir yil ikki yil uch yil vaqt sarflab o'sha brendni tanitasiz lekin u kimdir patentlab olgan bo'ladi patentlab olgan bo'lsa sizni o'yindan chiqarib yuboradi bitta sudga beradi siz umuman o'sha nomni ishlatishingizni mumkin emas qilib qo'yadi shuning uchun uni ham <laughs> tekshirish imkoniyati bor internet orqali biladiganlar bo'lsa aytinglar men internet orqali bilmayman qaysi edi intellektual mulk intellektual mulk agentligi bor hozir yopildimi yo' yo'q ishlayapti ha cчastniy nimalarga o'tib ketdi bo'ldi bo'ldi ho'p bizda bitta nimalar bor agar alohida so'rasanglar biz saytlarini nimalarini bilib beramiz tashlab beramiz bizga biznikini ham patentlayotganda bitta akamiz yordam bergan edi intellektual mulk agentligida qilinadi o'zi umuman olganda hozir yopilgan bo'lsa cчастnый sektorlarga topshirib yuborgan bo'lishi mumkin ya'ni patentlanmagan patenti ham bo'sh bo'lishi kerak xuddi domeni bo'shga o'xshagan keyin boshqa tillarda shu googlega yozib ko'ringlar bir uyatli yoki bir g'alati so'zlar bo'lib chiqmasin chunki olloh nasib qilib qozog'iston qirg'iziston dunyo bo'yicha filiallar ochishingiz mumkin ertaga o'sha ochayotganingizda bu band berishi mumkin uyatli so'z bo'lsa aniq ocha olmaysiz boshqa joyda o'zbekcha no inglizchaingumuman tilda ham ahamiyati yo'q ba'zi harflardan tashkil topgan bo'lsa ham bo'laveradi umuman bir nechta aka ukalarni nimalaridan tashkil topgan bir aytishga qulay so'z bo'lsa bo'ldi filosofiyasi sizga qanchalik muhimligiga bog'liq menga aynan mana shui orqasidagi mazmun muhim desangiz unda qiyinroq bo'ladi topish mazmun muhim emas aytishga qulay bo'lsa bo'ldi deyishadi ko'pchilik endi e, agar siz qaysi urovenga yetganingizga bog'liq ya'ni juda ko'payib ketgan klientlaringiz уже iloji yo'q uni o'zgartirsangiz bo'lmaydi yoki bo'lmasa o'zgartirishni işte, ham balki yaxshi yo'llari bordir masalan e, nestle yaqinda haligi sutlarini o'zgartirdi laktel deb ba'zi upakovkalarida de oldin nestle bo'lgan endi laktel bo'ldi deb tushuntirib ketdi de, o'sha joyda dizaynlarida ya'ni shu usul bilan tushuntirib olishingiz mumkin qimmatga tushadi qimmatga tushadi yoki bo'lmasa aytib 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 o'zgartirib turasiz endi qancha urовvenzga bog'liq juda kattayib ketgan bo'lsa bilmayman lekin baribir bir kun kelib o'zgartirishingiz kerak agar bir hunuk nom bo'ladigan bo'lsa menda bitta savol bor edipatentlangan degan o'zi domenda alohida bo'lmaydi domendi alohida u patent emas u prosta internetdan заyнит qilib qo'yadiozlarni noini hamboshqa <laughs> joylardaham <laughs> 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 ihba'zi <laughs> so'zlar bor ba'zi so'zlar bor men bu narsani ichiga kirishganimda bildim ba'zi so'zlar bor uni nomini olmaysiz faqat turishini logotipini o'zini olasiz ya'ni nima deb yozilgan bo'lsa shuni o'zini patentlay olasiz masalan ba'zi shaharlar masalan kembridj degan uh, universitet bor kembridje degan o'quv markazi bor patentlab bo'lmaydi uni turishini patentlaydi nomini ya'ni shaharni nomlari yoki shunga o'xshagan bir ключевой so'zlar -so bor uni patentlashni iloji yo'q ya'ni siz ham olmaysiz raqobatchingiz ham olmaydi lekin yuksalishni patentlashdi balki turishini patentlagandir nomini patentlamagan bo'lsa ham shunaqa <laughs> biz nomini ham patentladik turishini ham patentladik inson degan nomni inson degan so'zni patentlab bo'lmaydigan yani. insonni yoki men to'liq surishtirmadim inson degan sug'urta borligi uchundir balki <laughs> uh, balki o'sha inson so'zidan olingan bo'lganligi uchundir qirq beshta toifa bor shuni bilib olinglar patentlashda qirq beshta toifa bor borki mahsulot shu qirq beshtani ichiga kirib ketadi aksariyat mahsulotlar shuni ichiga kirib ketadi qirq beshta toifadan iloji bo'lsa hammasini band qilib qo'yishni tavsiya qilaman agar juda katta korxona qurmoqchi bo'lsangiz biz hozir salkam hammasiga topshirdik hattoki haligi aroq bir qadriyatga to'g'ri kelmaydigan nimalarga ham topshirib qo'ydik sababi ertaga bizni nomimizda shunaqa narsalar chiqib ketmasin va bir haftada chiqarib beradigan nimasi bor edi hozir bo'lyaptimi bo'lmayaptimi bilmayman o'zi yetti oyda chiqadi o'zi patent lekin biz bir haftada oldik patentini insonnikini bir haftada oldik hozir u imkoniyatni yopib qo'yibdi deyishyapti yana bilmadim nimasi narxi hozir mana cчасtniйga o'tib ketdi har xil bo'lib ketdi narxi ham yo'q biz to'rt million срочныйiga to'rt millionmikin shunaqa ketdi bizga shunaqa shunaqa to'ppa to'g'ri <laughs> rahmat rahmat sizga ho'p so'rovnoma va statistikalarga ham marketingda e'tibor berish kerak bu qachon bo'ladi desa biznesni boshlashdan avval biznes boshlashdan avval ba'zida o'zingiz o'ylaysiz bu mahsulotim zo'r вообще şey dahshat odamlar hozir shunday oldiga olib chiqsam talab olib tashlashadi deb o'ylaysiz lekin o'zingizni zavqingiz bilan yoki bitta ikkita og'aynilaringizi mana mana shunaqa zo'r narsa qildim nima qilay ekan deb so'rab ko'rasiz keyin natijada boshlaganingizdan keyin siz aytgan narsa bo'lib chiqmaydi odamlarga umuman ma'qul kelmaydi u mahsulotingiz bo'lsin yoki boshqa narsangiz bo'lsin so'rovnoma o'tkazish kerak biznesni boshlashdan avval va mahsulotlar uchun aynan aynan mahsulotni kimgadir yedirib ko'rish orqali kim bir begonalardan iloji boricha ayollardan alohida erkaklardan alohida o'zi so'rovnomalarni o'zini alohida bir e, nimalari bor ilmlari bor masalan ayollar bilan erkaklarni bitta joyda o'tkazib bo'lmaydi so'rovnomasini masalan mahsulotingiz haqida yoki xizmatingiz haqida bir savollar tuzib chiqqansiz o'ntadan har bittasini qo'liga berdingiz bu tomonda ayollar bu tomonda erkaklar o'tiribdi u yerda so'rovnomangiz ish bermaydi sababi psixologiyada shu erkaklar bilan ayollar yonma yon bo'lganda fikrlar o'z joyida bo'lmaydi ya'ni bu bor narsa ayollar ham o'zini bor fikrini bildir olmaydi erkaklar ham o'zi reaьni fikr bildira olmaydi shuning uchun alohida bo'ladi shunga o'xshagan bir nechta ilmlari bor keyin o'zgartirishlar uchun ya'ni nimadir o'zgarish qilmoqchisiz bitta yaqinimiz yaqinda nima mendan bir narsa so'radi fast food sohasida fast food bilasizlar osha tez tayyor bo'ladigan ovqatlar shunda ofitsiant ofitsiantlar ishlaydi ofitsiantlarni olib tashlamoqchimiz dedi ya'ni ofitsiantlar ishlatamiz shuni olib tashlamoqchimiz chunki toshkentda Uh, Les Ailes, Luke yoki shunga o'xshaganlar sama qiladi ya'ni o'zi borib olib keladi shu bizga yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayapmiz olib tashaymiz deyapmiz dedi men aytdim o'ylab ish qiling baribir so'rab ko'ring odamlarni ya'ni mijozlaringizni uh, aksariyatidan o'tkazib olib iloji bo'lsa so'rang sababi siz kutgan natija bo'lmasligi mumkin dedim aynan men dedim sizlarni ishxonanglarga ya'ni kafeglarga borayotganda men mehmonlar olib boraman dedim mehmonlar olib borganimda men o'zim borib turib nimani olib bormayman ya'ni ovqatlarni olib bormayman ofitsiant bo'lishni xohlayman agar sizni mijozlaringiz aksariyati menga o'xshagan plan bilan borsa qanaqadir tanishini olib boradi sizni klientlar shunaqa bo'lsa sizni biznesingiz uxlaydi dedim сразi kelmay qo'yadida odam shu narsalarda shu o'zgartirish paytlarida o'zigizcha emas so'rovnomalar bilan o'tkazish kerak o'sha mijozlar bilan yoki boshqa boshqa umuman so'rovnoma qilish kerak реальны o'sha joyiga borib so'rovnoma qilish kerak ularni mehmonga chaqiribmi masalan klientlar yoki kelganini kelgan so'rabmi qanaqadir bizni masalan bizni tomondan nimalar sizga ma'qul masalan ofitsiyantni olib tashlasak nima qilardingiz o'ziz borib xizmat qiladigan qilsangiz sizga ma'qul bo'ladimi shu orqali narxlar tushishi mumkin va hokazo degan ma'no filial ochish ya'ni filial ochish uchun aynan sizni mahsulotingiz xizmatlaringiz o'sha ochmoqchi bo'lgan joyingizga qanchalik qiziqligini o'rganish kerak ochig'i e, teoriyalardan charchadim bu buyog'i amaliyotga sal sal o'tishimiz kerak mana shu joyi qolibdi shekilli bozor va sizning ulushingiz kimda e, bitta emas ikkita biznesi bor yoki bir nechta biznesi bor bitta <coughs> qo'l ko'taramiz kimdir mana shuni artishga yordamlashib yuborsa yaxshi bo'ladi nasibullo ya aka qo'yavering bolalar bor ya subhanulloh ikkita biznes qo'l ko'taraylik nima uchun ikkinchi biznesni ochgansiz ochgansizumuman odatda boshqa bizneslarni ochamiz nimaga ikki tomondan pul kelib tursa yaxshi bo'ladi deb o'ylaymiz lekin bitta biznesimizni qanchalik gullatib yuborish mumkinligini yoki bozorni ulushini hisoblab turib o'nta yuzta biznesdan ham yaxshi holatga keltirish mumkinligini hisoblamaymiz bu bozorni ba ulushini bilmaganimizdan hisoblanadi misol uchun biz insonga kirayotganda biz bozorni ulushini hisobladik bozorni ulushini exactly quyidagicha hisoblaydi o'zbekiston uh, bo'yicha bir yarim millionta tadbirkor bor ekan bu o'zbekiston deb olaylik mana no. bu 33 uch million o'ttiz uch million a buni mana shu bir yarim million deb olaylik mi? tadbirkorlar bu bir yarim million hozirgi ha, kunda bu biznes konsultant sohasi konsultatsiya berish sohasida ibrohim aka eng ko'p odamlar bilan ishlayotgan biznes konsultant desak bo'ladi hozir ibrohim aka to'rt yarim mingta odam bilan ishlabdi to'rt yarim mingta -min endi kalkulyatorlar bo'lsa hisoblasanglar bo'ladi 1.5 yarim ichida 4500 yoki besh ming qancha nechi foizni tashkil qiladi 1.5 yarim <coughs> men hisoblaganda 0.03 nol uch foiz eydi nol foiz bu degani eng katta gigant konsultant 0.3 uch foizini olibdi mana mana o'zini ham bitta dumaloq qilib olsak 1.5 million milliontani unchasini olyapti bu degani andijon bo'yicha umuman har bitta viloyatlar bo'yicha ham hisoblab chiqsa bo'ladi xuddi shu shaklda endi buni reja qilib qaysi usulda qanaqa usulda kengroq olsa bo'ladi buni reja qilsa bo'ladi va hozir bir yarim millionta juda katta son va har bitta biznesda ham shunaqa sonlar kelib chiqadi biz o'zbekistonni ulushini ko'rdik endi bo'pti biznes konsultantni biz o'zbeklarga o'rgata olarmiz balki lekin shunaqa mahsulotlar bor ichimizda o'tirganlarda dunyoga sotsa bo'ladi va o'zbekistonda butun dunyo bo'yicha ulushi nol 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 yetti foizmi shuni tashkil qiladi butun bor mahsulotlari o'zbekistonda bor uh, vvpsi deymizmi bor puli o'zbekistonda nol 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 yetti foizni tashkil qiladi ya'ni dunyo bo'yichagi pol ulushlarni oladigan bo'lsangiz juda katta ulush o'zbekistonni o'zida ham juda katta bir natija qilsak bo'ladi umuman olganda raqamlar bu yerda gapiryapti ya'ni biz boshqa biznesni qilmasdan fokusni bitta joyga qaratsak ko'proq o'nta biznes yigirmata biznesdan biznes ham yaxshi natija qilish mumkin ideya tushunarli bo'lyaptimi ho'p bunda bozorni ulushini hisoblayotganda agar siz tumanda bo'lsangiz tumaningizga nisbatan birinchi hisoblab ko'ring keyin viloyatga nisbatan hisoblang keyin o'zbekiston bo'yicha keyin o'rta osiyo bo'yicha keyin umuman dunyo bo'yicha hisobini olsangiz bo'ladi